Assalomu alaykum, bilimgachan qoq abituriyentlar. Biz bugungi darsimizda Viet teoremasi mavzusini ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzu bo'yicha misollarni yechilishini tushunib olsangiz, mavzudagi boshqa misollarni mustaqil yecha olasiz. Darsimizni diqqat bilan tinglashingizni maslahat beramiz. Biz o'tgan darsimizda kvadrat tenglama mavzusini o'tgan edik. Bu kvadrat tenglamadagi masalalarni yechish uchun biz albatta diskriminantni topamiz. Undan keyin yechimlarni topishimiz mumkin bo'ladi. Viet teoremasi esa shu tenglamani yechimlarini oson va tezda topishni o'rgatadi. Demak, Viet teoremasini asosiy tenglamasining ko'rinishi qanday? Viet teoremasining asosiy tenglamasining ko'rinishi x kvadrat plus px plus q teng 0 ko'rinishida. Bu Viet tenglamasini ko'rinishi shunaqa. Endi bu tenglamani qanday qilib yechamiz? Demak, bu tenglamaning ildizlarini yig'indisi x ni oldidagi koeffitsiyentni minusiga teng. Bu tenglamani ildizlarini ko'paytmasi esa ozod hadiga teng. Agarda sizning tenglamangizda masalada x kvadratni oldida ham son bo'lsa, bu degani kvadrat tenglama ko'rinishida tursa, bu tenglamani qanday qilib Vietga o'xshatish mumkin? Albatta, bu x kvadrat oldidagi songa bo'lib yuboramiz va quyidagi ko'rinish kelib chiqadi. Endi bu ko'rinish, mana Viet tenglamasining ko'rinishi kelib chiqdi. Mana bu ko'rinishga ham Vietni shartlarini qo'llash mumkin. Bu tenglamamizning ildizlarini yig'indisi x ni oldidagi koeffitsiyentni manfiy ishoralisiga teng. Bu tenglamani ildizlarini ko'paytmasi esa ozod hadiga teng. Taqsim. Mana Viet teoremasini birinchi tenglamasini ko'rinishi, ikkinchi tenglamasini ko'rinishi. Sizda masalada agarda x kvadratni oldida son bo'lmasa, bu degani bir turgan bo'lsa, siz to'g'ridan to'g'ri shunaqa qilib hisoblaysiz. Agarda x kvadratni oldida son tursa, siz bu songa bo'lib yuborasiz va quyidagi ko'rinish kelib chiqadi. Bu mavzu bo'yicha bir-birsiga o'xshamagan bir nechta masalalarni ko'rib chiqamiz. Shu yerda bu mavzuni to'liqroq yanada tushunib olishingiz mumkin. Endi sizdan bu mavzuda yana nimalarni so'rashi mumkin? Albatta, sizga soddagina ildizlarning yig'indisi yoki ko'paytmasini har doim so'ramaydi. Sizdan bu ko'rinishdagi savollarni so'rashi mumkin. Masalan, birinchi ildizining kvadrati plus ikkinchi ildizining kvadrati yoki x1 ning kvadrati plus x2 ning kvadrati. Buni biror bir tenglama berilsa, sizdan shu ko'rinishdagi savol berishi mumkin. Buni qanday qilib Viet shartlariga tushiramiz? Buni albatta qisqa ko'paytirish formulalaridan foydalanamiz va x1 ning kvadrati plus 2x1 x2 plus x2 ning kvadrati minus 2x1 x2 deb yozib oldim. Nimaga? Bizda qisqa ko'paytirish formulasidan birinchi hadining va ikkinchi hadining kvadratlari berilgan, o'rtada ikkilangani yo'q. Biz ikkilanganni qo'shdik va ayirdik. Demak, bu yerda qo'shganda va ayirganda hech qanday qiymat o'zgarmayapti. Demak, qo'shish yoki ayirish mumkin. Davomiga o'tsak, endi bu x1 plus x2 ning kvadratini beradi. Minus 2 x1 ko'paytiruv x2.
Mana. Yıldızlarning yig'indisi, yıldızlarning ko'paytmasi. Ana endi siz tenglama berilgan bo'lsa, yıldızlarning yig'indisi va ko'paytmasini bemalol hisoblashingiz mumkin. Va bunday ko'rinishdagi misollarni shunday qilib hisoblaysiz. Endi keyingi ikkinchi ko'rinish x1-x2 ning kavus kvadrati bo'lsa, buni qanday qilib viet shartlariga tushiramiz. Avval kavus kvadratni ochib chiqamiz. Keyin yana 2 x1-x2 ni qo'shamiz va ayirib tashlaymiz. Bu yerda yig'indi va plus ikkilanganini bir tarafda yozsak, qolganlari minus 2x1x2 va yana minus 2x1x2lar esa minus 4x1x2 ni beradi. Bu ko'rinish x1 plus x2 ning kavus kvadrati minus 4x1 ko'paytiruv x2 ko'rinishiga keladi. Endi 3-chi ko'rinish ildizlarining kublarini yig'indisi. Buni qanday qilib viet shartlariga tushiramiz. Avval buni qisqa ko'paytirish formulasi yordamida yoyib yozamiz. Birinchi kavusimiz qisqa ko'paytirish formulasiga tushyapti. Ikkinchi kavusni o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Va yana shu hol, yana ikkilanganini qo'shib, yana ayirib tashlashimiz kerak. Qo'shib yozaman. Va mana bu minus bitta x1x2 ni yozaman. Endi bu yerda ikkilanganini qo'shganim uchun, ikkita x1x2 ni qo'shganim uchun yana ayirib tashlayman. Endi to'liqroq yozib olamiz. Bu yerda esa minus 3 x1 ko'paytiruv x2 kelib chiqdi. Mana demak, ildizlarning kublarini yig'indisi shu ko'rinishida yozish mumkin ekan. Endi 4-chi hol. Ildizlarning 4-chi darajalari x1 ning 4-chi plus x2 ning 4-chisi yoki ildizlarning 4-chi darajalarini yig'indisini qanday qilib viet shartlariga tushiramiz. Endi buni biror bir qadning kvadratini kvadrat ko'rinishida yozish mumkin. 2-chi ildizimizni ham xuddi shunday yozib olamiz. Va endi bunga nimani qo'shamiz va nimani ayirib tashlaymiz. Qo'shadiganimiz 2 x1 ning kvadrati, x2 ning kvadrati va shu qo'shganimizni ayirib tashlashimiz kerak. Nimaga kvadratlarni qo'shdik? Birinchi hadining kvadrati plus ikkinchi hadining kvadrati va shu hadlarning ko'paytmasini ikkilangani mana. Endi shuni ayirib tashladim. Keyin bu nimani beradi? X1 ning kvadrati plus x2 ning kvadratini kavus kvadrati minus 2 x1 ko'paytiruv x2 ning kvadrati. Endi davomini yana soddalashtiramiz.
Nimaga deganda bu yerda kvadratlarning yig'indisi kelib qoldi. Buni esa yuqoridagi birinchi ko'rgan usulimiz orqali soddalashtirib yozib olamiz va shu ko'rinishga kelib qoladi bu qavsning ichi. Men to'g'ridan-to'g'ri yozib ketaman, siz albatta buni takrorlash jarayonida o'zingiz yozib ko'ring. Demak, mana shu ko'rinishga keldi. Sizdan bu ko'rsatgan formulalarimni yodlashni taklif etmayman. Bu ko'rsatgan usullarimni albatta tushunib olishingiz kerak. Nimaga deganda, shu 4 ta xil ko'rinishda kelmaydi. Bu yerda 8-chi darajali bo'lsa, siz 4-chi darajaliga o'tkazishingiz kerak va bu yerda 4-chi darajalilarni qo'shib ayirib yuborishingiz kerak. 6-chi darajali ko'rinishi berilishi mumkin yoki 4-chi darajaga ko'tarishi mumkin yoki kasr ko'rinishlarda berilishi mumkin. Buni masalalarda ham bu hollarga o'xshamaydiganlarni ko'rib chiqamiz. Demak, endi masala yechishni boshlaymiz. Birinchi masala x kvadrat minus 8x plus 7 teng 0. Bu tenglama uchun viet shartlarini yozib olamiz. Ildizlarning yig'indisi nimaga teng? X ning oldidagi koeffitsientni manfiylisiga. Demak 8 ga teng. Ildizlarning ko'paytmasi esa 7 ga teng. Bizdan nimani so'rayapti? Agar A va B sonlari shu kvadrat tenglamaning ildizlari bo'lsa, 1 taqsim A kvadrat plus 1 taqsim B kvadrat ni hisoblang. Demak, endi buni hisoblashimiz uchun albatta maxraj beramiz. B kvadrat plus A kvadrat maxrajda A kvadrat ko'paytiruv B kvadrat teng. Bu ko'rinishni yuqoridagi ko'rib o'tganimizga o'xshaydi. Shu orqali soddalashtiramiz. Va bu ko'rinish endi a plus b'ning kvadrati minus 2 a ko'paytiruv b va maxrajda a ko'paytiruv b'ning kvadrati ko'rinishida yozib olamiz. Endi bu yerda a va b'lar va bu yerda x1 va x2lar. Bizda savolda agar a va b sonlari mana shu kvadrat tenglamaning ildizlari bo'lsa deyilgan edi. Demak, bu kvadrat tenglamaning ildizlari A va B ekan. Bizlar bu yerda x1, x2 deb belgiladik. Demak, bu A va B bilan x1, x2 ning farqi yo'q. Demak, bu yig'indi 8 ga teng va A plus B ham 8 ga teng. 8 ning kvadrati 64 minus A ko'paytiruv B esa 7. 2 ko'paytiruv 7 bo'lingan 7 ning kvadrati 49. 64 dan 14 ni ayirsak 50 taqsim 49 va bu ham 1.49 dan 1. Mana javob. Endi ikkinchi masalaga o'tsak.
x kvadrat plus x minus 1 teng 0. Tenglamaning ildizlari x1 va x2 bo'lsa, x1 ning kubi plus x2 ning kubini bizdan so'rayapti. Bu tenglama uchun diet shartlarini yozib olamiz. Ildizlarning yig'indisi x oldidagi sonni manfiylisiga teng va shuning uchun minus 1 ga teng. Ko'paytmasi esa u ham minus 1 ga teng. Endi bu savolga o'tsak. Albatta, qisqa ko'paytirish formulasi orqali yoyib yozamiz. X1 plus X2 ikkinchi qavsda X1 ning kvadrati minus X1 ko'paytir X2 plus X2 ning kvadrati. Endi yig'indini o'zini yozamiz yana bir marta. İkinci kavsda bu ko'rinishdagi ifodaga 2x1 x2 ni qo'shib yuboramiz. Bu ayirmani yozamiz va qo'shganimiz uchun ayirib yana bir marta yozib olamiz. Bu ko'rinish x1 plus x2 ning kvadrati minus 3 x1 x2 kelib chiqadi. Endi bulardan foydalanamiz. Demak, yig'indining o'rniga ham minus 1, ko'paytmaning o'rniga ham minus 1 ni olib kelib qo'yamiz. Manfiy sonning kvadrati musbat son va manfiy sonni manfiy songa ko'paytirsak musbat son va bu yerda 4 javob minus 4. Endi keyingi masalaga o'tsak. Agar x1 va x2 lar x kvadrat plus x minus 5 teng 0 tenglamaning ildizlari bo'lsa x1 ning kvadrati x2 ning 4-chi darajasi plus x2 ning kvadrati x1 ning 4-chi darajasini hisoblang. Demak, biz shuni hisoblashimiz kerak. Uning uchun yana viet shartlarini yozib olamiz bu tenglama uchun. X1 plus x2 ildizlarining yig'indisi minus 1 ga teng. Ildizlarining ko'paytmasi esa minus 5 edi. Buni hisoblash uchun oldin bir xil ifodalarni qavsdan tashqariga chiqarib yuboramiz. X1 ning kvadrati va X2 ning kvadrati. X1 ning kvadrati chiqib ketdi, X2 ning kvadrati chiqib ketdi va X2 ning kvadrati qolib ketdi. Plus x1 ning kvadrati teng. Bu yerda x2 ning kvadrati turibdi. Bu ko'rinish yuqorida ko'rganlarimizni aynan o'zi. Bu yerga albatta ikkilanganlarini qo'shib ketamiz. Va qo'shganimiz uchun ayirib ham qo'yamiz. Buni bu ko'rinishda yozish mumkin. Va bu yerda minus 2 x1 x2 ko'rinishi kelib qoldi. Endi
ularning o'rniga sonlarni qo'yib chiqamiz. Demak, yig'indining o'rniga -1, ko'paytmalarning o'rniga esa -5. -5 ning kvadrati qals ichida -1 ning kvadrati -5 ning kvadrati 25. Qals ichida -1 ning kvadrati +1. Manfiy sonni manfiy songa ko'paytirsak musbat son. 11 ni 25 ga ko'paytirsak 275. Demak, javob 275. Endi keyingi masalalarga o'tsak. 4-chi masala. Agar x1 va x2 lar ushbu kvadrat tenglamaning ildizlari va ildizlari va x2 taqsim 3 x1 minus x2 ga teng bo'lgan kvadrat tenglama tuzing deyilgan. Demak, biz yangi kvadrat tenglama tuzishimiz kerak. Bu kvadrat tenglamaning ildizlari, birinchi ildizi bu ko'rinishda, ikkinchi ildizi bu ko'rinishda ekan. Demak, biz keyingi kvadrat tenglamani shaklini yozib olamiz. Keyingi kvadrat tenglamamizning ko'rinishi shu ko'rinishda bo'lishi kerak va bu ildizlarini A va B deb belgilasak, shu A va B ni qo'shsak, bu yerdagi x ni oldidagi koeffitsiyentni manfiylisiga teng, shu A va B ni ko'paytirsak, ozod hadiga teng bo'lishi kerak. Demak, biz A va B ning yig'indisini va A va B ning ko'paytmasini topishimiz kerak bo'ladi. Endi bu tenglama uchun viet shartlarini yozib olsak, albatta x kvadratning oldida son turibdi. Bu songa bo'lib yuboramiz. Demak, bizda viet tenglamasining ko'rinishi kelib chiqdi. Endi bu ko'rinishga shartni yozib olamiz. Ildizlarining yig'indisi 5 taqsim 3 ga va ildizlarining ko'paytmasi esa 2 taqsim 3 ga teng. Mana bu yerni ajratib qo'yamiz. Endi biz A plus B va A ko'paytiruv buni topishimiz kerak bo'ladi. Albatta, bu yig'indilardan va ko'paytmadan foydalanib. Demak, boshladik. Demak, A plus B, bu ikki kasrning yig'indisini yozib olamiz. Va bu yerda albatta maxraj beramiz. 3x1 minus x2 dan bu yerga esa 3x2 minus x1 dan bo'ladi va davomini yozamiz. Albatta bunga ko'paytirib chiqamiz. 1 ning kvadrati 3x1 ning kvadrati va x1 ko'paytiruv x2 plus 3 x2 ning kvadrati va minus x1 ko'paytiruv x2. Maxrajda shu ifodalarning ko'paytmasi, demak, bularni ham yoyib yozamiz. 9x1 x2 minus 3
x2'nin kvadratı minus 3 x1'nin kvadratı plus x1 köpektiru x2 teng. Devam kılamız. Surette 3x1'nin kvadratı ve plus 3x2'nin kvadratı. Bu 2 hadden 3'ne çıkarıp yazamız. Minus x1 köpeytiru x2 minus x1 köpeytiru x2 2'de x1 x2'nin köpeytmesi geledi ve mahrajda 9 x1 x2 ve x1 x2 demek 10'da x1 x2 oladı ve bu yerden minus 3'ni çıkarıp yazamız. Bu yerde hem x1'nin kvadratı plus x2'nin kvadratı kalan. Şimdi körüp turganingizdek bu yerde köpeytmeler, bu yerde ise kvadratlarının yığındıları. Bu kvadratlarının yığındılarını yukarıda körüp çıkan masallarımızdan malum. Siz bularını elbette yazıp çıkışınız gerek. Men doğru örneğe koyup gitmem. X1 plus x2'nin kaos kvadratı minus 2 x1 x2 bu kaos içi de ve yine minus 2 x1 x2 var. Mahrajda 10'da x1 x2 minus 3 kaos içi de x1 plus x2'nin kaos kvadratı ve minus 2 x1 x2 joylashgan. Endi yana davom qildiramiz. Yuqoridagi kaosni ochib chiqamiz. Minus 6'da x1 x2 va yana minus 2'da x1 x2 shu bilan 8'da x1 x2 keladi. Mahrajda ise 10'da x1 x2 turibdi ve mana bu kaosni açıp çıksak, kaos kvadratı köpeytirip açsak, minus sonni minus songa köpeytirsek plus 6'da x1 x2 ve yana bu yerde 10'da x1 x2 cemi 16'da x1 x2 oldu. Ana indi biz sonlarını joylariga koyup çıkamız. 3 yığındının kvadratı 25 taksim 9 minus 8 köpeytiru köpeytme 2 taksim 3. Mahrajda 16 köpeytiru 2 taksim 3 ve minus 3 köpeytiru 25 taksim 9. Şimdi bu yerde elbette kıskartıramız. Mahrajda yan bar kıskartırış ve bu son yukarıya köpeyadı ve mahrajlar bir xil. Şimdi yazıp olamız. Umumiy mahraj berib yubordik. Demek 25 minus 16 mahrajda 3. Mahrajimizda ham shunaqa 16 yukarıga köpeyadi. 32 minus 25 mahrajimizda 3. Bu uchlar qisqarib ketadi ve yana nima keladi? Yukarıda 9 mahrajda 7. Demek cevap 9 taksim 7. Bu cevap nimaniki? Bu cevap a plus b'niki. A plus b ise nimaga teng? Minus p'ga. Demek bunu minus p'ga tenglasak, demek p'ning özü minus 9 taksim 7.
Endi masalaning davomiga o'tamiz. Bu esa a va b'ning ko'paytmasi. A va b'ning ko'paytmasini ham xuddi shunday soddalashtiramiz. Bu esa qanday bo'ladi? X1 taqsim 3 x2 minus x1 plus x2 taqsim 3 x1 minus x2. Bu yerda adashib ketibman. Bu yer albatta ko'paytirish. Yig'indini hisoblab chiqqandik. Ko'paytirish kasrni kasrga ko'paytirsak, surat suratga, mahraj mahrajiga ko'payadi va suratda x1 ko'paytiruv x2 bo'ladi. Mahrajda esa yuqoridagi yig'indini hisoblaganimizdek xuddi shunaqa hisoblanadi va javob ham bir xil keladi. Shuning uchun men shuni yozib qo'yaveraman. Kelib chiqqanini. Kvadrati. Endi bu yerga sonlarni qo'yib chiqamiz. Yuqorida ko'paytma, ko'paytma. 2 taqsim 3 ga teng. Mahrajdagi ifodalarni hisoblaganimiz esa 32 minus 25 taqsim 3 ga teng. Va yana bu uchlar qisqaradi. Yuqorida 2, mahrajda esa 7 qoladi. Bu esa nimaga teng? Bu albatta ildizlarining ko'paytmasi bu q ga teng. Demak, q bu yerda 2 taqsim 7 kelib chiqdi. Bu hali ham javob emas. Biz endi p va q ni topdik va bu topilgan p va q ni tenglamaga olib kelib qo'yamiz va tenglamaning umumiy ko'rinishini topib olamiz. X kvadrat minus 9 taqsim 7x plus 2 taqsim 7 teng 0 ko'rinish kelib chiqadi. Bu ko'rinish javoblarimizda bo'lmasligi mumkin. Nimaga deganda bu yerda mahrajlarda bir xil 7lar turibdi. Biz bu tenglamani umumiy ko'rinishini topishimiz uchun tenglikni ikkala tarafini 7 ga ko'paytirib yuborishimiz mumkin va keyingi ko'rinish kelib chiqadi. 7x kvadrat minus 9x plus 2 teng 0. Bu ko'rinish sizning javoblaringizda bo'lishi mumkin. Yoki bu ko'rinish, yoki bu ko'rinish. Demak, bizning javob shu. Keyingi masalamiz 5-chi masala. Agar x1 va x2 lar 2x kvadrat 3x minus 4 teng 0 tenglamaning ildizlari bo'lsa, bizdan x1 ning kubi minus x2 ning kubi taqsim x1 minus x2 so'ralgan. Va biz buni hisoblashimiz uchun bu tenglamani vet shartiga qo'yishimiz kerak. Buning uchun 2 ga bo'lib yuboramiz. Minus 2 teng 0. Shu ko'rinishga keladi va bu uchun vet shartlarini yozamiz. Tenglamaning ildizlarining yig'indisi minus 3 taqsim 2 ga teng. Tenglama ildizlarining ko'paytmasi esa minus 2 ga teng. Endi biz bu kasrni hisoblashimiz uchun kasrni suratini soddalashtiramiz. Viet formulasi orqali. Demak, bu x1 minus x2 ning o'zi ikkinchi qavsda x1 ning kvadrati plus x1 x2 plus x2 ning kvadrati. Mahrajda esa x1 minus x2. Bu x1 minus x2lar qisqarib ketadi va bu ifodaning o'zi qoladi. Biz esa bunga nimani qo'shamiz?
bitta x1 x2 ni qo'shamiz. Nimaga deganda bizda bitta x1 plus x2 bor. Yana bittani qo'shsak, demak 2 ta x1 x2 bo'ladi. Va endi biz nimani ayirib tashlaymiz? Bitta x1 x2 ni ayirib tashlaymiz. Nimaga deganda biz bitta x1 x2 ni qo'shdik. Shuning uchun bittasini olib tashlaymiz. Keyin bu esa x1 plus x2 ning kaos kvadratini beradi va minus x1 x2. Endi yig'indi va ko'paytmalarning o'rniga olib kelib qo'yamiz. 3 taqsim 2 minusdan kvadrati minus yana minus 2 plus 2 bo'ladi va yana teng 9 taqsim 4 plus 2. Endi mahraj beramiz. 17 taqsim 4 kelib chiqadi va javob 4.4 dan 1. Umumiy qilib aytganda 4.125. Demak, javob shu. Darsimizni shu bilan yakunlaymiz. Bu dars sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.